Aziz mehmonimiz. Roppa-rosa mana ko'rishmaganimizga bir yil bo'libdi. Bir yilchida ancha o'zgarishlar bo'ldi. Kelib o'sha paytda duo qiluvdilar, mana duolar ijobat bo'lib, juda ham filmlarimizda muvaffaqiyatli chiqib, xalq qalbidan juda ham bir chuqur joy egallab kelmoqda. Mana bugun ham duolarini olish maqsadida mana yana taklif qildik. Albatta, ilohim 2018-yilda bundan ham bir juda ham yuksak muvaffaqiyatlarga erishishimizni yaratganidan so'rab qolamiz albatta. Ilohim, men ham juda ham hurmat qilaman. San'atlarini ham, ijodlarini ham, o'zlarini ham hurmat qiladigan insonlar xudo xolisa yana ko'p yillar, ko'p oilada tez-tez ko'rishib turish albatta nasib qilsin. Va bundan juda ham xursandman. Mana ofisimizga bular keldi, to'g'risi Fayz keldi borib. Ilohim boringizga umringiz uzoq bo'lsin ukam. Men juda ham xursandman. Sizlarni kino o'ynashga nasib qilsin. Albatta, hali o'ynaymiz. Zo'r g'oyalar bor. Albatta, yana aytgan g'oyam bor edi. Agar o'zlariga zo'r qilib xudo xolisa. Albatta, birgalikda Abdurov Shoh bilan bir filmda xudo xolisa bir chiroyli g'oyalar bor. Birgalikda ishlash niyatimiz